Assalomu alaykum, Psixomet 24 YouTube sahifasining aziz obunachilari. Biz ko'plab va talab va istaklarga binoan yana podkastlarimizni turli mavzularda davom ettirishga harakat qilamiz. Bugun ham markazimiz rahbari, psixiatr, psixoterapevt Sevinso Ahmedova bilan eng keng qo'llaniladigan juda ham ko'p kuzatuvchilarimiz tomonidan keng savollar beriladigan, murojaat qilinadigan mavzu, ya'ni panik buzilishlar mavzusida suhbatni olib boramiz. Men ushbu Psixomet 24 klinikasi klinik psixologi Elchin Toliyev bilan birgalikda olib boramiz. Assalomu alaykum ustoz. Assalomu alaykum. Bugungi suhbatimiz juda ham keng savollarga beriladigan, murojaat qilinadigan, aynan yurtimizda ham juda keng yoyilib ketgan bir mavzulardan biri hisoblanadi. Ko'pchilikni qiynaydigan. Va ushbu mavzuni yoritishga harakat qilamiz. O'zi panik buzilishlar nima? Panik ataklar nima degan savollar juda ham ko'p keladi. Chiqish yo'llari, usullari, davolash usullari qanaqa? Endi bugungi mavzuimiz panik buzilishlar. Aslida vahima buzilishlari xalqimiz ichida unaqa katta tushunchali mavzu emas. Panik ataka tushuncha. Panik atakani hammasi bilishadi. Internetda ham bor. Tez yordam mashinasi kelsa ham sizda panik ataka bo'lyapti deydi. Qarindosh urug'larda ham panik ataka deyiladi. Lekin panik buzilish bilan panik atakani farqi bormi? Vahima xuruji bilan vahima buzilishi nima farqi bor? Juda ham katta farqi bor. Biz yillar davomida xalqimizga bu kasallik og'ir ekanligini, ammo bu kasallikdan hech kim o'lmasligini, bu kasallik juda ham og'ir ekanligini doktor davolanaveradi, lekin o'tib ketmasligining sababi psixoterapiya qilinish kerakligini yillar davomida. Adashmasam 19 yildan beri mana shu xalqimizga psixologik bilimlar berib kelamiz. Nevrozlar haqida. Ammo panik ataka bilan panik buzilishni farqini bugungi podkastimizda keyinroq yoritib bermoqchimiz. Sababi nima uchun ba'zi panik ataka qaytalaydi? Nevrozni o'sha xurujlar nima uchun qaytalaydi degan savolga bugun javob beramiz. Juda ham menimcha ham insonlarning o'zi tomonidan ham mutaxassislar tomonidan tashxis qo'yishda biroz adashiladigan, biroz chalg'itadigan tomon deyishimiz mumkin aynan panik atak va panik buzilishni farqlash. Ya'ni panik ataklar qaysi paytda vujudga keladi? Panik buzilish degan anaqa tashxisni qo'yishimiz uchun qaysi anaqaga kriteriyalarga, mezonlarga diqqat qaratishimiz kerak degan savol o'rtada turadi. Avvalo bizni ko'rayotgan hurmatli aziz yurtdoshimiz yo o'zida vahima bor yoki yaqinida. Bunsa bekorga ko'rmaydi bizni. Nimani biladi ular? Ular ko'zi nimani ko'radi? Ular ko'zi ko'rgan narsa ayolini, onasini, xolasini, qizini yoki o'zini yuragi urib ketyapti. Haqiqatdan urayapti. Yuragini mana shunday o'lchuradi. 140 ta, 150 ta yurak urayapti. Yurak urgan paytda birdaniga terlaydi, birdaniga jonim uzilyapti degan narsa paydo bo'ladi. Juda ko'pchiligida aytadi, mana shunday mashitimdan boshlanib keladi deydi. Qizib boshlanib keladi deydi. Yoki muzlab boshlanib keladi deydi. Bilaman deydi. Boshlanayotgan paytda mashitdan keladi deydi. Shu paytda deydi, hozir o'lib qolaman degan fikr keladi deydi. Va mana biz adashib ketmaslik uchun ketma-ketligini alohida yozib chiqdik. Fiziologik belgilari. Terlash. Panik atakalarning fiziologik belgilari. Terlash, mushak tarangligi, bosh aylanishi, jivirlash, tanada xuddi bir jon uzilayotgandek deyishadi ko'pchilik. Juda ko'pchiligi aytadiki, men hozir deydi, o'lish shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylashadi. Ikkinchi belgisi, mana bu fiziologik belgilar desak,
yüreği urib ketdi. Qaltiroq keldi, ichki qaltiroq keldi, oyoq-qo'li bo'sh shashib ketdi, oyoq-qo'li bo'sh shashib ketdi. O'tirib oldi, skori chaqirdi, bolasiga baqirdi, qaynonasini chaqirdi, voy kelinglar, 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 men yomon bo'lib ketyapman dedi. Ular ko'rsa, rangi o'chib ketgan. Yuri uri yotibdi. Haqiqatan kelib ushlab ko'radi endi. Mamdoq o'sha mana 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 shu narsa. Mana nafasi bo'g'liyotadi. Mana bunaqa qilib. Mana shunaqa qiladi. Yig'dan beqa yuguradi. Bolasini quchoqlaydi, qaynasini itarib yuboradi. Eriga tez yordam beringlar deydi. Tez yordam chaqiradi. Mana mana shu hammasi bo'ladi. Yuri yurib ketdi, muzlab qoldi. Miyada o'lib qolaman degan fikr keldi. Fiziyologik fikirlerden, fiziyologik mana şu simptomlardan keyin kognitif simptomlar deyim alohida ajratib beraylik xalqimizga. Bu betoqatlik. Ya'ni betoqat bir joyda tura olmaydi. O'zini uradi, o'xonaga chiqadi, oynani ochadi, pardani ochadi, qo'shnisini chaqirib oladi, bolasini chaqirib oladi, umumiy xavotir. Ya'ni bitta narsaga xavotir emas. Bitta narsa umumiy xavotir keladi. Men o'lib qolaman. Bolalarim kimga qolib ketadi? Skoriya tez kelmasa nima bo'ladi? Turmush o'rtog'ini ishdan chaqiraveradi, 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 50 martalab telefon qiladi. Ukasini chaqiradi, otasini chaqiradi. Hammasini chaqirib olib, yana mana bizga kelganlar aytib berishadi, vasiyat ham qolishadi. Dunyo noreal. Dunyo begonadek bo'lib qoladi. Bularda qaror chiqarishni ikkilanishi degan narsa bor. Va diqqatini bir narsaga jamlay olmaydi. Masalan, mana shu paytda menga qaragin, qaragin, mana seni ekiging. Biz hozir seni ekigingni chiqardik. Mana seni ekiging. Senga hech narsa qilmaydi. Bunga diqqatini qarata olmaydi. Doktorning gapiga, aytaylik, turmush o'rtog'ining gapiga, bu 100-chi marta senda bo'lyapti, 100 marta o'lmading, bu ham o'lmading. Hamma ko'ziga yomon ko'rinadi. Va harakatli simptomlar. Endi o'sha panik ataka bo'lgan kuni uxlamaydi. Shuning uchun uxlamaydi. Betoqatligi o'tib ketmaydi va mana shu vaziyatni chaqiruvchi, mana shu vaziyat paydo bo'lishiga sababchi bo'lgan narsalardan qochish paydo bo'ladi. Ya'ni o'sha narsani alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. Yuri urib ketganda insult bo'laman deb o'ylaydi. Dunyo noreal ko'rilib bo'layotgan vaziyatlar multfilmga o'xshab, dunyo begonadek ko'ziga ko'ringan paytda men jinni bo'lib qolaman deb o'ylaydi. Va bosh aylanishi paytida men insultman deb o'ylaydi. Panik atakada mana shu 3 ta fikr keladi. Va panik atakani yana agorafobiyaga bog'liq turi, agorafobiyaga bog'liq turi, ya'ni yopiq prostranstvalarda, yopiq joylarda tura olmaslik, mashinada yura olmaslik, bir odam ko'p joylarga kira olmaslik, masjidga kira olmaslik, to'ylarga, azalarga, odam ko'p joylarga bora olmaslik, do'konlarga yura olmaslik, ko'chada yura olmaslik, mashina o'tib ketadigan yo'llarga chiqa olmaslik kabi agorafobiya. Agorafobiyaga bog'liq turdi. Men hozir qushimdan ketsam va yiqilib qolsam-chi? Menga hech kim yordam bera olmasa-chi? Degan xavotir fikrlari, chi fikrlar ham paydo bo'ladi. Ichim og'rib qolsa-chi? Albatta, tomoqqa narsa tiqilishi yoki qorin burashi, qorinda qandaydir og'riqlar paydo bo'lishi, sechga yugurib ketish, hojatga yugurib ketish, ko'zi faqatgina kasalxona qidiradi. Ko'zi kasalxona qidiradi. Nechta mesestra, nechta vrachda telefonini olgan bo'ladi. Vrachlar unaqa bemordan bezib ketishadi. Telefon qiladi, o'lib qolmaymanmi? Doktor yomon bo'lib ketyapman. O'lib qolmayman. Eng asosiysi skori keladi-ku. Skori chaqirib bilib qoladi ularni. Skori kelganda ular yaxshi bo'lib qolishi. Nima ukol qilishdan qat'iy nazar. Masalan, skorini o'sha felcherlar aytadiki, bizda deydi, mana shu dori tugab qolganda oddiy novokainni ukol qilib
hozir tinchlanasiz. Biz sizga kerakli yordam qildik desam yaxshi bo'lib qoladi. O'xalat ko'rgandan yaxshi bo'lib qoladi, tushunasizmi? Endi mana buzilishni farqini bugun aytib bermoqchimiz. Buzilishni farqini aytib berishimiz nima? Masalan, sizga nima foydasi bor? Foydasi shuki, panika ataka qo'rquvga bog'liq, fobiyaga bog'liq. Qanaqa fobiyalarni bizga keladi. Qani siz ham. Endi bu farqini tushuntiradigan bo'lsak, aynan fobiyaga bog'liq degan, masalan, biz ko'chada biror qo'rquv soluvchi, bizni qo'rqitadigan holatga duch kelgan paytimiz, masalan, aytaylik, to'satdan ilonga duch keldik, to'satdan va bizda aynan shu panik atakani qaysidir bir mezonlari, hozir sanab o'tgan fiziologik, kognitiv holatlari vujudga kelishi mumkin. Ya'ni insonda panik atak holatni kechiryapti inson. Panik atak vujudga keldi. Bu holat fiziologik, ya'ni fobiyalar bilan bevosita bog'liq holat hisoblanadi. Lekin panik buzilish shu panik ataklarni takrorlanuvchi va ma'lum bir vaziyatga bog'liq bo'lmagan holatda, takrorlanuvchi holatda vujudga kelishi va inson bevosita bu takrorlanuvchi vaziyatlarga javoban reaksiya bildirib, takrorlanuvchi fiziologik belgilarni namoyon qilsa, ya'ni doimiy o'sha bir kunda 3-4 marta panik atakalarni vujudga kelishi. Yana shu joyda bir qo'shimcha sifatda kiritib o'tmoqchiman, ya'ni ma'lum bir vaqt davomida, ya'ni 10 sekund, 10 soniya deb naqa qilinadi, 10 daqiqa. 10 daqiqa deb tashxis qo'yiladi, ya'ni uzoq davom etadigan holat emas. Eng asosiy jihati panik atak yoki panik buzilishda ham ikkalasida ham aynan, ya'ni fobiya holatida ham inson bir ilonni yoki boshqa narsani ko'rdi, birdaniga qo'rqib cho'chib tushdi, xuddi panik buzilishni ma'lum bir kriteriyalari qo'zg'aldi, yurak urishi tezlashdi, vahimali holatga tushdi, o'sha holatdan qochishga harakat qildi, lekin bu ma'lum bir tashqi omil ta'sirida vujudga keldi. Panik buzilishda esa ma'lum bir tashqi omil yoki vaziyat hech qanaqa bog'liqlik joyi bo'lmasligi, shuningdek, bu bog'liq kriteriyalarning bir oydan ortiq davom etishi asosiy omil sifatida qaraladi. Va yana bir bog'liqlik jihati ma'lum bir dori vositalar yoki bo'lmasa tinchlantiruvchi qanaqadir miyaga ta'sir qiluvchi psixotrop moddalarning ta'sirida bu holat, bu buzilishlar vujudga kelmasligi kerak. Ya'ni men shuni naqasini dorini ichdim va menga shu buzilish, panik atak yoki yuragim tezlashib urib ketyapti degan, ya'ni u dorilarni ta'sirida yurak urishi tezlashsa yoki bo'lmasa u dorilarni ta'sirida terlash holati vujudga kelsa, menda panik ataka bo'lyapti yoki panik buzilish bo'lyapti degan holatdan birozgina qochishimiz kerak. Ya'ni bu holat ma'lum bir tashqi omil ta'sirida vujudga keldi. Men endi yana ham tushunarli tilda aytmoqchiman. Siz kutmaganingizda keladigan panik ataka bu panik buzilish deyiladi. Hech narsa kutmaysiz. Kutmaganda, kutilmaganda keladigan panik ataka bu panik buzilish deyiladi. Nima farqi bor va nima og'irligi bor? Davolash qiyin. Panik buzilishlar davolash qiyin. Sababi u kech o'smir yoshda paydo bo'ladi. 20 yosh atrofida paydo bo'lgan panik atakalar panik buzilishlarga olib keladi. U bir bo'ladi, yo'q bo'lib ketadi. Bitta bo'ladi, yo'q bo'lib ketadi. Bitta bo'ladi, 2-3 oy bo'ladi, o'z-o'zidan yoki davolangandan keyin yo'q bo'lib ketadi. Qo'rquvni asosidagi panik ataka u uy yonib ketdi, avariya bo'ldi, ukol oldi, bir uzoq payt siqilib yurdi, a? O'shani asosida panik ataka bo'lsa, u doimiy. Doimiy. Ya'ni miyani ichidagi jarohatli o'choqni o'chirmaguncha u davom etaveradi. Pasayishi mumkin. Agorafobiyaga olib kelib qochadigan narsalardan qochishi mumkin. Ular nima deydi aytdingmi? Mening oldimda odam bo'lsa yaxshi yuraveraman deydi. Ko'chaga odam bilan chiqaman, yaxshi yuraveraman. Uyda atrofimda odam bo'ladi, yaxshi yuraveraman. Men faqatgina deydi, ko'pchilikning ichiga borsam yomon bo'lib qolaman deydi. Men deydi, meni qo'rqitadigan ishlar qilsam yomon bo'lib qolaman. Bu panik ataka. Uni tagida qo'rquvchi bir travma bo'lgan. Endi panik buzilishlarni tagida esa u bolalikdagi tarbiya, bolalikdagi qo'rquvlar,
bolalikdagi og'riqli, travmali bolalikni asosida kech o'smirlik yoshida paydo bo'ladi. Bundan xulosa shuki, biz EMDR terapiyani o'tkazganimizda tagida asosi bor bo'lgan qo'rquvlarni o'chirish oson. Masalan, ukol olganda o'lib qolaman degan reaksiya bo'ldi, bittada o'chadi. Uyg'onib ketdi, bittada o'chadi. Ko'zining oldida bolasi sudurgi berdi, bittada o'chadi. O'zini bolasi qo'lda o'lib qoldi, avariyada o'lib qoldi. Onasini o'ligida jon berayotganda oldida turdi. Ular bittada o'chadi. Chunki tagidagi mana bu asosni biz mana bunday ko'tarib, mana buni o'chira olamiz. Ya'ni ildizi bor. Ildizi bor, ildizi bor. Va endi uni qochadigan narsasi ham bor. Qochadigan narsasidan qochib yursa yaxshi yuradi. Masalan, domon ma'lumotlar keladi ularga. Sen qo'shning o'tib qopti yo bir joyda biri o'tib bo'ladi-ku endi hayotda. Yomon bo'lib qoladi ular. Mani dedi, tinch qo'yinglar dedi. Unaqa gaplar menga aytavermanglar dedi. Yomon bo'lib qolmaymanmi dedi. Kutadi. Kutadi. Shunaqa narsalar bo'lib qolsa yomon bo'lishini biladi, kutadi va panika ataka boshlanishidan oldin o'sha o'zi qochgan narsasiga kirib qoladi. Masalan, shu to'yga boradi, bormasligi kerak. Uydan bolasi ketib qoladi, ketmasligi kerak. Erini ketib qoladi, ketmasligi kerak. Ya'ni uni yaxshi yuradigan joyi bor. Lekin bular panika buzilishdagi insonlar. U qachon kelishini bilmaydi. Va o'sha qachon kelishini bilmasligi ham bularni o'sha fobiyasi bor panika atakalardan og'irroq ko'rinishga olib keladi. Endi ular qachon kelishini bilmaydi-ku. Endi bitta narsadan qochmaydi-da ular. Ular hamma narsadan qochadi. Men yuraveraman, yuraveraman, yuraveraman-da deydi. Bitta panika ataka keldi, shundan beri chiqa olmayapman deydi. A kelmadi-ku undan keyin desa, kutilmaganda keladi deydi. Zamsa bu kutilmaganda keladi. Shuning uchun ham men deydi, hech qayerga chiqa olmayapman. Faqat deydi, o'zimni mahallamda, o'zimni biladigan odamlarim orasida nima balinsani atrofida yurman dedi. Mana shu balinsani atrofida yurman deganlarni o'chirish EMDR terapiya qilish qiyin. Shuning uchun panik buzilishlarda ko'proq resurs berib, ya'ni yoki panika ataka bo'lgan paytda menga telefon qiling, o'sha paytda ishlaymiz deb ishlanadi. Ya'ni EMDR terapiyani o'tkazishni panik buzilish turida o'tkazish juda ham qiyin. Chunki chaqirib bo'lmaydi. U masalan, panika ataka fobiya orqali bo'lsa, o'lib qolishni eslasa keladi, eslagan zahoti keladi. Va o'chirib tashlash mumkin. Ya'ni EMDR terapiyani desensibilizatsiya qilishni imkoni bor. Lekin panika buzilishda bu narsa imkoni yo'q. Chaqir desang, esa sen kelamsan, kelmaydi deydi. U to'satdan keladi. U qayerda kelishini bilmayman deydi. Va bu joyda endi kognitiv behavioral terapiya, EKT terapiya, ya'ni mas'uliyatni o'z zimmasiga olish terapiyasi va o'zidagi kuchni, tayyor turgan kuchni o'sha paytda ishlata olish terapiyasi. Ya'ni biz unga kuch beramiz. Ya'ni panika ataka kelsa, nimalar qilsang, nimalar bo'ladi? Ya'ni boshim aylanib ketdi, insult emasmanmi? Insult emasligini tushuntirasiz. Ya'ni yechimga qaratilgan. Yechimga qaratilgan terapiya. Yuragi 150 marta urib ketsa, 150 marta ursa ham, davleniya 200 bo'lsa ham, insult bo'lmasligini tushuntirasiz. Insult bo'lmaydi. 35 yosh bu degani uni tomirlari mustahkam. Amortizatsiyasi, ana boshdan amortizator bo'ladi-yu, ana chuqurga tushsa, tang deb bemor chiqib ketadi. Tomirlarda ham amortizatsiyasi, ya'ni tumani tomir bo'lsa, tomir ichida yurayotgan qon birdaniga bosim bilan keladi. A tomir nima qila oladi unga? Moslasha oladi, chunki yosh shu. Tomir ko'tarib kichray oladi. Yosh katta odamlar bo'lsa yoki jigar kasalligi oqibatida
davlinga chiqsa, yurak kasallik oqibatida davlinga chiqsa, yurak ishimiz kasallik orqali davlinga chiqsa, ularda mana tomirlar mandaqa nima deydi, moslashib bera olmasligi oqibatida insult infarkt bo'lishi mumkin. Lekin vahimasi bor 30-35 yoshli insonlarda hech qachon insult bo'lmaydi. Infarkt ham bo'lmaydi. Jinni ham bo'lmaydi. Lekin bular tofogan gapi va hech kimga ayta olmaydigan gapi. Men jinni bo'lib qolmayman. U gapni aytganda yig'laveradi. Men jinni bo'lib qolmayman, doktor dedi. Men insult bo'lib qolmayman dedi. Men infarkt bo'lib qolmayman. Men degan gapni maskaga o'rab gapirishadi. Qanaqa maskaga o'raydi? Bolalarim birovga qolib ketadimi deb yig'layman dedi. Ya'ni besabab yig'i deyiladi aslida. Bolalarim kimgadir qolib ketadi deb o'ylayapsan, sen yig'laveradi. Bu podkastni qilishimizni mazmuni shundaki, o'sha panik buzilishlari bor insonlar bilan biz ishlaganimizda aytib o'tmoqchimiz, biz nima deydi, etapli ishlaymiz. Ya'ni bosqichma-bosqich ishlaymiz. Keladi, biz tushuntirib beramiz. Kerak bo'lsa yender terapiyani o'tkazib beramiz va vahima kelganda o'zini tutishni aytamiz yoki o'sha zahoti bizga telefon qilishni va o'sha zahoti biz ishlashimizni aytamiz. Yaqinda endi bu ham panikaga buzilishni bir turi. Bir inson keldi, no panikaga buzilish bilan birga somatoforni расстройство bor. Ya'ni qo'rquv o'z-o'zidan keladi. Qo'rquv kelgan paytda o'sha erkaklik organida jimirlovchi og'riq bilan keladi. Va endi miyasi aralash quralash. Miyasi aralash quralash. Rak shunaqa bo'lmasmikin? Bekorga yurayim shunaqa urib ketmaydi-ku. Bekorga ana shu joyda jimirlash bo'lmaydi-ku. Va hurmatli bizni eshitib turgan hamyurtlarimiz eng og'ir narsalar nimada bo'lyapti aytaymi? Sizda shamollash bor. Ya'ni turli xil tashxislar qo'yishyapti. Ha, erkaklik organizmida shamollash bor. 2 marta davolandim. 3 marta davolandim. Zemizopa shu narsaga olib keladimi? Endi men u narsalarga qarshiman. Yani doktorlarımız panik atakan, bu panik atakka senge hiç ne sakmaydı. Diş geri. Asihandrozin borligi uchun panik ataka bo'l yaptı. Sende bu qog'ingdagi o'zgarishlar uchun bo'l yaptı. Sende asihandroz erkeklikdagi shamollashlarin uchun bo'l yaptı degen maşa uch tanesi juda ko'paydi bizda. Bu noto'g'ri. Ya'ni doktorlarimiz ularga aniq tashxisni qo'yish kerak. Va agar mabodo shamollash bo'lgan taqdirda ham shamollash hech qachon panikaga atakaga olib kelmasligini tushuntirish kerak. Ya'ni o'ylab ko'ring, gripp bo'lgan odamda, endi jigar shamolladi, gepatit yoki aytaylik erkaklik organlari shamolladi yoki ayollik organlari shamolladi. Xuddi grippga o'xshaydi. Burundan qanday shilliq ajraladi? Xuddi shunaqa. Ya'ni grippni eslang. Ko'zingizdan yosh ketadi, aksiraverasiz, burundan shilliq ketadi, behalovat bo'lib yotib olasiz. Quloqchi, quloq ham shunaqa. Quloqdan yosh ketadi, shilliq ajraladi, og'riydi, behol bo'ladi. Bu quloq shamollash. Qanaqa qilib shamollash paytida o'lib qolaman degan narsani shamollashga ulash mumkin. Ya'ni to'xtanglar. Asixandrozimdan bo'lyapti degan gapni to'xtanglar. 150 kiloli odam yoki 170 kilolar ham bor, panikaga ataka bo'lmaydi. Uni bo'ynini, bo'ynida mana shunday tomiri bo'lsa, yo'q. Yaxshilab qisib tashlaga bo'ladi-ku. Nimaga bo'lmaydi panikaga ataka? Boshiga qon yaxshi bormasa, pik sindromlari deb aytaymiz, shunaqa kasalliklar bor. Xatim esni uradi. Semizligidan esni uradi. Qani
işte, ben bir kalıp tomurlarda yok basıp da şeyken ki insanlar. Böyle mazudan çetleşmeli, kıskası panik buzuluşlarını eğer sizde kütülmeyende geliyetken panik ataka bulsa, siz başka çarok terapiyeye tayyor gelin. Biz sizge resurs beramiz. Panik ataka kelganda o'zingiz yengasiz, yoki biz bilan shartlashuv qilib kelgan paytda bizga video zvoni qilinasiz, biz bunga siz bilan kelishgan bo'lamiz. Qaysi psixologimiz, qaysi psixoterapevtimiz bo'sh bo'lsa, siz bilan o'sha zahoti ishlab beramiz, ya'ni EMDR terapiya qilib beramiz panik buzilishlar. Ya'ni bu o'sha kutilmaganda keladigan narsa. Lekin panikka atakalar u o'sha fobiyasining tagidagi mana bu asosini miyasida qolib ketgan o'sha onam joni uzilganda yoki men bolam tug'ilganda yoki aytaylik ko'zimni oldida bittasi sudirga berganda kecha bittasi aytayapti telefon qilishdi uyiga mehmon kelgan mehmon sovchi kelganda nima men siz telefoningizni yozib olay deb sumkasiga qo'lini tiqqanda sumkadan telefon topolmagan. Voy men betdan sumkamdan telefonni olib bering degan. Olib bering degan paytda uning ichida pichoq bo'lgan. O'shandan beri uyiga odam olib kelishga va farzandini birovga turmushga berishga qo'rqib qolgan. Ko'ryapsan, asos bor. Asos o'chirib tashlash shasa qilmaydi. Lekin panikki buzilish 20 yoshlar atrofida boshlangan bo'ladi. Ko'proq QPTSRlarga bog'liq bo'ladi va bugun bizning hurmatli klinik psixologlarimizga panikki ataka o'zi nima degan savolga javob bermoqchiman. Bu sizga qiziqmi? Albatta. Xo'p, panikki ataka degani bu kriz degan. Panikki ataka degani bu kriz degan. Keling biz bunu dünya miqyosida o'rganaylik. O'ylaymanki, panik atak ve panik buzilishlarni ancha batafsil tushuntirib o'tdik ve tushuncha hosil bo'ldi hammani ongida. Endi tibbiyot tilida, aynan tibbiyot mutaxassislar, meditsina tilida ham bu panik atak tushunchasi bormi va bu qanday izohlanadi? Ma'lumki, MKB 10 va 11 da panik ataka ya'ni diagnoz shaklida ham panik ataka deyiladi. F40.0 agorafobiya, agorafobiyani panik ataka bilan turi va panik atakasi turi deyiladi. Lekin siz so'rayotgan narsani men tushundim. Ya'ni doktorlar panik atakani ichki dunyosini qanaqa izohlashadi? Ya'ni odam ichida nimalar bo'ladi o'zi o'sha paytda? Demoqchisiz. Panik ataka bu krizler deyiladi. Kriz degani hali palonchi mamlakatni ekonomikasi kriz bo'pti, bankrot bo'pti, bu ham shunaqa. Ikki xil kriz bor. Simpat adrenalin kriz bor. Ya'ni organizmda adrenalin qonga juda katta miqdorda keladi. Adrenalin davleniyani ko'taradi va mana shu simptomlar bo'ladi. Bosh og'rig'i, boshda bitta narsa pulsga o'xshab yorilib ketaman deydi. Panik atakalarda mana shu simpatik adrenalin kriz paytida organizmga juda katta miqdorda adrenalin kirib keladi. Kortizol kirib keladi. Ma'lumki, adrenalin bilan kortizol insonning hayotida o'lim xavfi tug'ilgan paytda paydo bo'ladi. Qanaqa o'lim xavfi tug'iladi? Aytaylik kimdir cho'kadi, mashina avariya bo'ladi, juda ham og'ir hayotiy voqealar bo'ladi, shunda adrenalin bo'ladi. Kortizol bilan birga bo'ladi. Lekin bizning miyamizda paydo bo'lgan juda ham dahshatli, qo'rqinchli fikr ham xuddi haqiqiy yong'in, haqiqiy zilzila, haqiqiy avariyaga ta'sir qilaveradi. Ya'ni sizning miyangizga bir fikir keldi, hozir o'lib qolmayman. Xuddi o'shanaqa narsani organizm o'z ichki dunyosida paydo qilib beradi. Kortizol keladi, adrenalin keladi, davleniya ko'tarilib ketadi, taxikardiya bo'ladi, qo'l oyoq muzlab qoladi. Xo'p,
ichki qaltiroq va tashqi qaltiroq bo'ladi. Qo'li mashina qaltirab turadi. Bu inson o'zini qo'yarga joy topolmaydi. Betoqat. Betoqat yuradi. Qo'rquv o'lib qolaman degan narsa va qizib ketib hamma narsasini otadi. Bu demak, simpatadrenalli kriz. Endi vaga insulyar kriz bor. Vaga insulyar krizda insulin keladi. İnsulin keladi, insulin shakarni yeydi. Bilasizku, insulin hali qandli diabet ekan, insulin ishlamayapti ekan, shuning uchun qonida insulin ko'payib ketib, shakar ko'payib ketibdi deydi. Insulin bu qand miqdorini, qand miqdorini pasayish uchun xizmat qiladi. Davleniya tushib ketadi. Ya'ni bizda ikki xil kriz bor. Davleniyani ko'taradigan kriz bor, kiyimini yechib otadi u. Baqiradi, yuguradi, qiboradi, oynani ochadi, nafas oladi. Vaga insulyar krizda teskarisi bo'ladi. Muzlab ketadi, ustiga kiyim kiyib oladi. Bunda qarang, bunda ham yurak to'xtab qolgandek bo'ladi. Yurak to'xtab qolyapti, zemisupa, yurak to'xtab qolishdan qo'rqaman deydi. U esa yurak yorilib qolishdan qo'rqadi. Tez uradi yuragi. Uniki ham tez uradi, buniki ham tez uradi. Lekin bunikida yurak to'xtab qoldi deydi, unikida yorilib ketaman deydi. Bunda hozir xushimdan ketib o'lib qolaman deydi. Unda esa hozir yurak yorilib ketadi, qindan chiqib ketadi deydi. Bunda holsizlanib o'tirib oladi, man qo'y yerga o'tirib oladi, rangi oqarib ketadi. Unda rangi qizarib ketadi. Bunda ko'ngil aynib hojatga yugurish paydo bo'ladi, ich ketadi, ko'ngil aynidi, birdaniga reski slabost deymiz, ya'ni birdaniga kuch ketib qoladi. Xavotir bunda ham bo'ladi, unda ham bo'ladi. Undagi xavotir, simpatadrenalovidagi xavotir, davleniya ko'tarilganligi uchun o'zini urib, yoqa tashab, oynani ochib, eshikni ochib, birovlarni chaqirishga qaratilgan bo'lsa, vaga insulyar krizdagi bu yopilib olib, ko'pincha kirib olib, og'zini chiqarmasdan ichki dunyosi bilan yig'laydigan kriz bo'ladi. Va ba'zan uchinchi insonlarda simpatadrenalli kriz bilan vaga insulyarni kriz almashib keladi. Bir davleniyasi tushadi, bir davleniyasi chiqib ketadi. Bir davleniyasi chiqadi, bir davleniyasi tushib ketadi. Demak, tibbiyotda bu panik ataklarni, panik buzilishlarni ko'rinishi shu shakllarda namoyon bo'ladi. Endi qarang-da. Panikki atakalarni bo'lishiga qarab dori tanlamasangiz. Bizi dorilar bilsangiz, davleniyani tushiradi. Neroleptiklar ham davleniyani tushiradi. Antidepressantlar ham gipnotikki effekti bor, uxlatadi. Mana shu vaga insulyar holatda berilgan dorilar yana ham davleniyani tushiradimi? O'shaning uchun dori ichkisi kelmay qoladi. Mani juda ham yomon qildi, zemisupa deydi. Ya'ni bunga ham alohida e'tibor berish kerak, dori tanlashda. Albatta, albatta. Ya'ni ikkita krizni, ya'ni men o'lib qolaman degan o'sha panikka atakani turini aniqlamasdan berilgan dori u insonni battar yomon qiladi. Chunki davleniyasi tushib ketadigan kriz bo'layotgan bo'lsa, unda panikka ataka bo'layotgan bo'lsa, u insonga endi yana neroleptiklar nimani davleniyani tushursa, shunaqa yomon holatga keladiki, mani dori battar qildi deydi. Aslida dori battar qilmaydi. To'g'ri tanlanmagan dori battar qiladi. Ayniqsa vaga insulyar kriz bilan simpatadrenalli krizlar ikkalasi almashib keladigan turi bor-ku, unda dori tanlashda o'zi juda ham qiyin bo'ladi. To'g'ri. Bilamizki, ko'plab psixologik buzilishlarda yon ta'sirchan omillar deymiz, boshqa bir kasalliklar bilan, boshqa bir psixologik buzilishlar bilan yonma-yon holatda olib keladi. Ya'ni panik ataklarda ham juda ko'p kuzatilishimiz mumkin. Derealizatsiya, depersonalizatsiya degan tashxislar bilan yonma-yon keladi. Ya'ni bu holatlar juda ko'p keladi, uchraydi. Bu holat haqida ham biroz ma'lumot berib o'tsak, ya'ni derealizatsiya holati bu, buni ham aytishimiz mumkin, bu holat panik atakda bo'lmaydi va panik buzilishda bo'ladi.
Ya'ni bu holatni yana sanab o'tdik, hozir panik atakda bo'lmaydigan va panik buzilishda faqatgina kuzatiladigan holatlar sifatida. Bu holatlardan biri. Derealizatsiya, depersonalizatsiya sindromi bu sizda bo'lsa, depressiyani simptomlaridan biri hisoblanadi. Ya'niki, insonga o'sha nevrozni asorati sifatida depressiya. Asorati kelgan paytida derealizatsiya, depersonalizatsiya qo'shilishi mumkin yoki o'sha bosh aylanishi paytida o'sha dunyo begona. Endi dunyo begona degan shikoyatni xalqona qilib tushuntiray. Biz eshitganimiz bo'yicha dunyoga deydi, dunyo ko'chada deydi. Men deydi, biyadan tunikda qarab turgan deyman deydi. Xuddi deydi, dunyo multfilmga o'xshaydi deydi. Dunyo jonsiz deydi. Dunyo bilan meni o'rtamda parda bor deydi. Ko'zimga parda tutgan deydi. Dunyo g'ira-shira deydi. Dunyoni his qila olmayapman deydi. Bu derealizatsiya. Ya'ni derealizatsiya ham qaysidir ma'noda insonni himoya qiluvchi mexanizm hisoblanadi. Va depersonalizatsiya. Zemisopa men o'zim emasman deydi. Men o'zim jonli his qilmay qo'ydim deydi. Men o'zimni tanimayapman deydi. Men o'zimni ushlab ko'rganimda o'zim massey bo'layapman deydi. Depersonalizatsiya simptomlari. Ya'ni bu juda qo'rqituvchi simptom. Siz bilan men bu simptomni his qila olmaymiz. Biror marta qo'li kuymagan odam, masalan, qaynoq suv to'kuvordi. Orqasidan borib ana chiyadigan pasta bilan ustunni qildi. Siz uni his qilasiz. Yoki tishingiz og'ridi. Siz biror marta tish oldirib ko'rdingiz, shu tish oldirayotganda suyakni g'ichir-g'ichir qilishi yoki masalan his qilasiz. Yoki ko'zingiz og'ridi yoki ko'zingiz ichiga kiprik kirib ketdi. Siz uni his qilasiz. Lekin derealizatsiya, depersonalizatsiya sindromini atrofdagi bironta odam his qila olmaydi. U shunaqa simptomki u his qilishni begonalashishi simptomi hisoblanadi. Yana bitta narsa aytib bermoqchiman. Covid'dan keyin bizga anomal nevrozlar va anomal somatoform buzilishlar keldi. Va mana shu panik buzilishi bor insonlar hayotida Covid o'tkazgandan keyin ular bilan ishlash yana ham og'irlashdi. Sababi shu haqda ham biroz gapirib ketdik. Mana qarang, men aytdim, Covid'dan keyingi asoratlar juda qiynoqli asoratlar kelyapti dedik-ku. Qiynoqli asoratlardan biri somatoform buzilishlarini F45 turi. F45 vegetativ disfunksiyalar, vegetativ nerv sistemasi bilasizki, simpatik nerv sistema, parasimpatik. Ikkalasi tarvoziga o'xshab manda ishlashi kerak. Endi bittasi tosh bosib bu yerga ketib qolsa, masalan, stress tarafga ketib, simpatik nerv sistemasi aktivroq bo'lib, parasimpatik nerv sistemasi passiv bo'lib qolsa, bu gomeostazni buzilishini xalq orasida vegetativ tomir buzilishi deb ataymiz. Endi Covid'da nima bo'ldi, qarang. Covid'da aslida avvalgi mikroblar og'zimizga tushar edi, ko'zimizga tushar edi. U shilliq qavatida ushlab qolinar edi. Shilliq qavatida u yiringlar edi, tomoqqa o'tibdir edi, tomoqdan bronxiga o'tibdir edi va Rossiya ham o'tkazib yuboribdi shamollashini, o'pkasiga o'tib ketdi deyishadi. Ya'ni mikroblar etajma etaj, qavatma qavat pastga tushib kelardi. Covid unaqa bo'lmadi. Mana bizni o'pkamiz deylik. Mana bizni o'pkamiz. O'pkamizda juda ko'p tomirlar bor. Tomirlarni oxiri mandaqa alveolalar, ya'ni kislorodli shariklar bilan to'la. Endi bizni og'zimizdan kirgan COVID virusi birdaniga qonga o'tib ketdi. Ya'ni shilliq qavat tushib qola olmadi. Shilliq qavatdan qonga o'tdimi? Qonga o'tgandan keyin qonni quyuqlashtirib yubordi. Qonni quyuqlashtirgandan keyin qon tomirida
mana shu qon gemoglobin mana bunaqa gemoglobinni eritrotsitlari qon tomirga sig'may qoldi. Sig'magandan keyin ping-ping deb yorildim. Masalan, qo'lingiz tirnamasizmi bo'ladi? Ko'karadimi? Bitta ham ko'karish bo'ldi. Maytda qon yoqqa chiqib ketdi. Qon chiqib ketganini porajeniya deb aytamiz. Ya'ni o'pkamizda suv yig'ilishi qonning ichidagi zardobni hisobiga bo'ldi. Va o'pkasi 40% porajeniya bo'lganlar, o'pkasi 60% porajeniya bo'lganlar, o'pkasi 80% porajeniya bo'lganlar, o'pkasini mana shu shariklari qon tomirlari mana bu yerga yorilib, bular chandiqlandi. Sizga savol. Mana shu holatdagi porajeniya faqat o'pkada bo'ldimi? Yo'q. Ya'ni hamma joyda bo'ldi. Miyada, ko'zda, quloqda, ichakda, suyaklarda, erkaklik organlarida, ayollik organlarida, ko'zda hamma joyda bo'ldi. Ya'ni mana bunaqa tomirni yorilib ketishi kichkina-kichkina qon quyilgan joylar hamma joyda bo'ldi. Agar miyada bo'ladigan bo'lsa, bu miyani o'sha hissiyot markazlarida bo'ladigan bo'lsa, anormal vahimalarga olib kelyapti. Agar bu bizni nimamizda oyog'imizda suyagida, oyog'imizni suyagida bo'layotgan bo'lsa, bu suyaklari sinib, tayoqda yurib qopti ko'ydan keyin degan holatlarga olib kelyapti. To'shda bo'lgan bo'lsa, to'shda bo'lgan bo'lsa, oq qonga shunaqa narsalarga olib kelyapti. Quloqda bo'lgan bo'lsa, mana bu porajeniya. Tinnitus deb aytamiz, nevroz paytida og'izda, miyada va o'sha quloqda chilluvchi ovozlar bo'ladi. Endi COVID'dan keyingilarda biz yo'qotolmayapmiz. Endi bu ham panik buzilishini bir asorat sifatida ko'rishimiz mumkinmi bu holatni? Yo'q. Panik buzilishlarni tuzalmasligiga sabab og'ir COVID'lar yoki bilmay qolgan COVID'lar o'tkazgan va o'pkada o'tkazmagan. O'pkada o'tkazmagan. Quloqdagi tomirlarida bo'lgan, miyadagi tomirlarida bo'lgan. Ana o'sha agar miyada bo'ladigan bo'lsa bizning metodlarimiz, o'sha insonga o'zini ushab turishni o'rgatish metodlari yoki aytaylik kekiruvishlar bor, anomalni kekiruvishlar bizga keladi, to'xtatib bo'lmaydi. 1 soat bo'lsa, 1 soat kekirib o'tiradi. Ana o'sha paytlarda agar COVID da asoratlari, ya'ni miyaga bergan asoratlari darajasida bo'lsa, xotira pastligi, ko'rishni pasayishi, diqqatni pasayishi aytaylik g'alati depressiyalarga olib kelyapti va biz qiynalyapmiz. Xalqga buni aytgandan ham foyda bor, ham foyda yo'q. Nimaga? Foyda borligi biz nimaga qiynalayotganligini siz tushunishsin. COVID'ni biz yasamadik. COVID butun dunyo boshidan o'tkazgan insoniyatni bir insoniyat hayotini bir bo'lagi bo'ldi. Uni biz qilmadik. U bizni taqdirimizga yozilgan bir voqea hodisa edi. Ammo siz bilan men hozir yasayman. Agar biz COVID'ni asoratini hisobga olmasak va COVID asoratidan chiqib ketmasak, nima qilish kerak? Masalan aytaylik, siz sportsmen bo'lmoqchisiz, nima qilmoqchisiz? Sport bilan shug'ullanib, qancha kuniga vaqt sarflaysiz? Kamida 1-2 soat sarflash kerak. Xo'p, demak, hissiyotingizda sport chiqmoqchisiz, nima qilishingiz kerak? Shunga yarasha maqsad qo'yish kerak, tayyor bo'lish kerak, ya'ni yo'q, siz sport bilan shug'ullanmoqchi deysiz-da, aytdingiz, 3 soat vaqtimni sportga sarflayman dedingiz. Borib dedingiz, tosh ko'taraman dedingiz, yoki velosiped haydayman dedingiz. Endi men sizga aytaman. Sizni muskullaringizni yangilash kerak emas. Sizni hissiyot markazingizda bo'lyapti muammo. Hissiyot markazingizda COVID bor, hissiyot markazingizda COVID asorati bor. O'sha joydagi aytaylik nimalar kichrayib ketgan muskulchalar deyapman. Endi bu hammasi metaforik gaplar, ya'ni taqqoslash gaplar. Demak, o'sha inson hayrat degan emotsiyasini sportchi qilish uchun ko'p hayratlanishi kerak. Agar o'sha inson zavq degan hissiyotini sportsmen darajasida qilish uchun u inson endi kayfiyatini ko'tarmoqchimi,
zavqlanish kerak. Zavqlana olmaydi, bizga aytadi. Men zavqlanmasam, sen ne bilmaysan nima kelaman dedi. A biz aytamiz, seni zavqlanish markazing COVID'dan asorat oldi. Biz nima qilaylik deymiz. Oqibatda hech qanaqa natija bo'lmaydi. Ya'ni o'sha inson zavqlanadigan bitta bo'lsa ham xotirasi bormi? O'shani chaqirib olib, shu ustida ishlash kerak. Hozir zavqlana olmayaptimi? Hozir deralizatsiya bormi? Dunyoni his qila olmayaptimi? Lekin xotirasidagi biron narsani his qila oladi-ku. Ya'ni deralizatsiyadan chiqib ketish uchun, dunyoga qaytish uchun avval xotirasidagi yaxshi dunyoga qaytib olish kerak. Keyin o'shani kuchi bilan hozirgi dunyoga qayta oladi. A buni esa bitta konsultatsiyada, bitta EMDR terapiyada, bitta behavioral terapiyada qilib bo'lmaydi. Xo'p, menimcha yetarli ma'lumotlarni berdik va bir bugungi suhbatimizni umumlashtirib aytadigan bo'lsak, yana to'xtang deyman. Homiladorlar-chi? Bizga nima deyshadi? Homiladorlar haqida gapirmading dedik-ku, keyin nima deymiz ularga? Homiladorlar nima qilsin dedi. Homiladorlar dori ichsinmi? Yo'q, ichmasin. Unda nima qilsin? Unda nima qilsin? Buzilish bo'lsa nima qilsin? Panika ataka bo'lsa nima qilsin? COVID bo'lsa nima qilsin? Ya'ni bu ham suhbat qilishimiz kerak bo'lgan holat, ya'ni homiladorlar ham albatta murojaat qiladi. Panik atak va panik buzilishlar homiladorlarda menimcha ko'pincha panik ataklar boshqa davrlarga nisbatan tez-tez uchrab turishi tabiiy holat. Ya'ni panik ataklar. Ya'ni insonda shunaqa holat borki, har bitta inson bu jahon tadqiqotlariga qaratilgan bo'lsak, ya'ni insoniyatning 4dan 1 hayotda kamida hech bo'lmasa bir marotaba panik atakni boshdan kechiradi. Ya'ni bu holat panik buzilish emas. Aynan bu holat homiladorlik davrida yana ham ko'proq ko'rilganligi namoyon bo'lishi, panik ataklar, bu krizlarni boshdan kechirish ko'proq bo'lishi mumkin. Aynan bu holatlarda qanaqa yo'l tutish kerak? Ya'ni medikamentozlar mumkin bo'lmasa ular qanaqa yo'l tutadi degan savol qiyin. Yana stop deymiz. Qare. Homiladorlar gapirdingizmi? Qarilar aytadi, yosh kattalar aytadi. Bizchi deydi. Bizga alohida bir narsa bormi deydi, ha? Yosh kattalardagi nevrozlarda alohida boshqacha ishlanadi. Yoki aytaylik, bolalardagi panik atakalarda. Ularda ham alohida xalqga tushuntirib berishimiz kerak. Agar bolalardagi qo'rquvlarda, qo'rqma, dursin. Nima bo'ladi oxiri? Panik buzilishlarga olib keladi ertaga. Ya'ni bu panik ataka emas, panik buzilishi bor inson, buzilishi bor insonga aylanadi. Shuning uchun o'smirlar alohida, o'sha klinik yoshdagi ayollar alohida, aytaylik, yosh kattadagilarda panik atakalar alohidaligi, insult bo'lgan, infarkt bo'lgan odamlardagi panik atakalar kasallik bilan bog'liq. Panik atakalar yoki sotsofobiyadagi panik atakalarda alohidaligini xalqga tushuntirib va u yerda alohida ishlash metodlarini tushuntirib berishimiz kerakki, tayyor bilimlarni berganimizdan keyin qanchalik yo'l tanlash og'irligini tushunib yetishadi. Ya'ni internetda yozilgan kommentlardan kelib chiqib aytmoqchimanki, ko'p gapirmaydi, yechimini ayting, davosini ayting. Aslida ko'p gapiryapsizlar. Hammasi alohida gapiradi. Bizga bitta qilib lo'nda qilib aytinglar. Yo'q, lo'nda qilib aytishmaydi. Homilador alohida aytadi, bola alohida aytadi, o'smir alohida aytadi. O'lik ko'rgan alohida aytadi, yong'in ko'rgan alohida aytadi. Ana qanaqa biz bitta qilib lo'nda qilib aytishimiz mumkin. Shuning uchun ammo bitta xursand qiluvchi gapni aytib tugallaylik. Nima deb o'ylaysiz, qaysi gap bu? Ya'ni turli viloyatlarda aynan shu naqaga qabulga muhtoj bo'lgan inson. Yo'q, men reklama qilishdan yiroqman. Bu kasaldan o'lmaydi. Albatta. Aytaylik, mana bizga bugun ertalab murojaat qilishdi. Zemin soppa, biz yo'lga chiqamiz. Baraka topkurlar, uyda o'tiringlar dedi. Nimaga? Toshkent 25 sm qor perival. Kim bilsin qanaqa ahvol? Ya'ni bu kasal o'ldirmaydi dedim.
yoki aytaylik ko'richagi bo'lsa, yorilib ketsa, kechirasiz, yomon narsa bo'lib qolishi mumkin. Bu kasallik insonni hayotini zomin bo'lmaydi. Shuning uchun yaxshi notada, yaxshi xursandchilik bilan podkastimizni yakunlashimiz shubki, bu kasallikda statistika bo'yicha hech qanaqa o'lim hodisasi ro'y bermaydi. Demak, ha, biz sanab o'tdik bir qancha omillarni, mana rasmda ham ko'rib turishingiz mumkin, qanaqa holatlar kuzatiladi va sizga aynan ikki mutaxassis birgalikda bir ovozda baralla aytadi, bu kasallikdan inson o'lmaydi. Yashaydi. Yashaydi. Bulagacha o'lmaydi degan gap ham yoqmaydi-da, yashaydi. Siz yashaysiz. Bugungi suhbatimizni shu joyda yakunlasak bo'ladi. Keyingi mavzularni. Bular maqtanmaymizmi? Mana shuncha kitoblar o'qishimizni maqtanmaymizmi? Mana har bitta boyaga aytgandek homiladorlarda, sosofobiyada, mana klinik psixologiya Xalich universitetida tahsil olayotgan bizning o'sha xodim ham magistrantimiz mana shuncha og'ir kitoblar o'qishadiki, panik ataka haqida, panik atakani o'zini shuncha qilib o'qiymiz. Va vahima, qo'rquv, xavotir kitobidan ham aynan panik buzilishlar, aynan o'zingizdagi barcha psixologik buzilishlar haqidagi ma'lumotlarni o'qib, ma'lumot olishlari mumkin. Faqat ma'lumot olish emas, o'ziga diagnoz qo'yishingiz kerak. O'zlariga diagnoz qo'ysagina, meni holatim shunaqa desagina, men ya'ni buzilish formasi ekan menda desagina bizga ishlashga oson. Ya'ni talab qilish natijani talab qilish jarayonida o'ylab ko'rib ishlashadiki, ha, menda mandaqa tur ekan. Demak, etapli nima ishlash nima ekan, resurs nima yig'ish nima ekan. Shu kelib qolgan paytda resursi bor. Resurslardan foydalanib, osongina, yengilgina o'tib ketish nima ekan degan narsalarni ichki dunyosiga singdira olsagina ertangi hayotda zo'r mazaq yashaydigan holatga o'zlarini olib kelishadi. Juda to'g'ri. Ya'ni diagnoz qo'yishda aynan bizni kuzatuvchilar juda yaxshi bilishadi. Doktor Zebunso o'z saytida ham o'sha diagnoz qo'yish uchun aynan barcha 20 dan ortiq klinik testlar bor. Va sizda buzilish formasimi? Panik atakani yoki fobiya formasimi? Fobiyaga bog'liq panik atakami yoki 20 yoshdan beri bo'layotgan panik atakami degan so'roqqa shu savolga javob berib, undan keyin psixoterapiyaga va davolanishga qadam qo'yishlarini so'ragan bo'lardim. Siz yashaysiz, siz uzoq yashaysiz. Yo'q, panik atakasi yashang. Va hech qilmang, bu kasallikdan o'lmaysiz deb bugungi suhbatimizni yakunlaymiz. O'ylaymanki, kerakli bo'lgan barcha ma'lumotlarni berib o'tdik va bizni mana shunday podkastlar qilib, suhbatlarni tashkillashtirib, xalqqa qanaqadir manfaatli bo'lsin. Hech bo'lmaganda o'sha uzdagi birinchi qadamni qo'ysin, ya'ni to'g'ri tashxis qo'yishdan boshlanadi har bitta kasallikni davolash. O'sha birinchi etapi, qachonki bir to'g'ri tashxis qo'yilsa, davo choralari shunga o'xshab, shunga mos ravishda qo'yilsa, yaxshi rezultat, natija bo'ladi. Va shu yo'lda bizga yelkama yelka turib, qaysidir tomonlama qo'llab-quvvatlab, mana shu izohlarda fikrlarini qoldirayotgan aziz yurtdoshlarimizga o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz va keyingi podkastlarimizni, suhbatlarimizni aynan qaysi mavzularni olib chiqishimizni xohlaysiz? Albatta, izohlarda o'zingizni fikrlaringizni qoldiring. Keyingi suhbatlarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Va bizga savol yozsin. O'sha mana shu podkastning tagida savollarni yozsa, biz yana ham xalqga qaysi savolga javob berishimiz kerakligini biz aytib o'tamiz. Bugungi suhbatimiz tugadi. Salomat bo'ling.